Assalomu alaykum ahli YouTube, ahli Telegram va ahli Instagram. Sizlar bilan Tohirjon Esonov. Barchangizga xayrli kech, kimlargadir xayrli tong, kimlargadir xayrli kun. Xo'p, azizlarim, bugungi mavzu ya'ni secret kinoda yashirinib ketilgan, ya'ni aytilmay ketgan qadamlar haqida gaplashamiz. Xo'p, azizlarim, mavzuni boshlashdan oldin aynan mana shu video uchun ajoyib bir o'yinni tashkil qilmoqchimiz. Xudo xolasa uje bu video ko'rilib-ko'rilmasdan bizni kanalimizdagi odamlar soni 3.5 mingga yetib bo'ladi. Xudo xolasa 3.5 mingga yetgan kuni g'oliblarni aniqlaymiz va mana shu bilan birga aynan mana shu videoni tagida kommentariy yozgan odamni kommentiga, kimni kommentiga eng ko'p like qo'yilgan bo'lsa, mana shu inson bizni 6-chi g'olibimiz bo'ladi. Xudo xolasa, xohlasa pul beramiz 50 ming so'm, xohlasa kitobni berishimiz mumkin. Unday bo'lsa, bugungi mavzuni boshladik. Umuman olib qaraganda, secret kinodagi qadamlar, ya'ni sizni istaklaringizga qanday qilib erishish mumkinligi haqida qadamlar batafsil aytib ketilgan. Lekin hamma o'zichasiga qo'llab ko'radi. Menga juda ham ko'plab savollar tushadi. Tohirjon aka, bilmayapman qanday qilib qo'llashni yoki bo'lmasam aynan mana shu secret kinoda nimani aytgan bo'lsa, hammasini qadamma-qadam bajarib boryapman, menda umuman natija bo'lmayapti. Yoki bo'lmasam kichkina narsalarni men o'zimni hayotimga jalb qilishda ishlayapti-yu, lekin kattaroq narsalar kelganda umuman ishlamay qolyapti. Buni sababi nimada? Azizlarim, bitta narsani tushunib oling. Secret kinoda qilinishi kerak bo'lgan ishlarni aytgan, qadamma-qadam aytib ketgan, lekin bitta narsani unutmang. Qanday qilish kerakligini aytmagan. Mana men sizlarga secret kinodan lavha qo'yib beramiz, ya'ni eng asosiy ključevoy aytib ketilgan gaplari. Bular qaysilar? Marhamat, tomosha qilamiz. Asta-sekin siz uchun yo'llar ochila boshlaydi. Avvaliga hech narsa sodir bo'lmayotgandek tuyuladi. Hayron bo'lishingiz, achchiqlanishingiz tabiiy. Bu qanaqasi? Axir men so'radim-ku. Nega hech narsa olmayapman? Ha, siz so'rayapsiz. Birinchi qadamni qo'ydingiz. Siz doim birinchi qadamni qo'yasiz. Olam javob qaytaradi. Doimo javob qaytaradi. Lekin yana bitta bosqich bor. Bu 3-chi qadam. Uni qabul qilish deb ataymiz. Qabul qilish uchun o'zingizni so'rayotgan narsangizga mos holatga keltirishingiz kerak bo'ladi. O'zingizni istagan narsangizga moslang. Ana shundan so'ng o'zingizni yaxshi his qila boshlaysiz. Aynan shu holatni quvonch, ishtiyoq, oldindan bilib lazzatlanish deyish mumkin. Lekin agar siz tushkunlik, qo'rquv, achiqlanish kabi hissiyotlarni sezadigan bo'lsangiz, demak sizning ruhiy holatingiz so'rayotgan narsangizga mos emas. Nimani his etayotganingiz qanchalik muhim ekanini tushunib, fikrlaringizni hislaringizga muvofiq o'zgartirishni o'rganishingiz bilan sizda hissiyotlarni ongli ravishda yaratish ko'nikmasi paydo bo'la boshlaydi. Va natijada istalgan narsaga hamohanglik vujudga kela boshlaydi va u albatta hayotingizda paydo bo'ladi. И тогда вы войдете в гармонию с тем, что просите, и оно обязательно появится в вашей жизни. Biron narsani vizualizatsiya qilayotganingizda, ya'ni xayolingizda bironta obrazni tasavvur qilib turganingizda, faqat yakuniy natijani mo'ljallang. Mana sizga bir misol. Hoziroq qo'llaringizga qarang. Terining rangi, dog'lar, tirnoqlaringizga e'tibor qarating. Barcha ikir-chikirlarni yaxshilab ishlab qoling va ko'zingizni yumib, qo'llaringiz yap-yangi mashina rulini ushlab turganini tasavvur qiling. Bu hissiyotni iloji boricha reallashtiring. This is
Tasodifiy obraz va fikrlar emas, balki ana shunday tasavvur va hissiyotlar istagan narsalaringizni o'ziga tortadi. Ko'pchilik o'zim xohlagan narsalar haqida fikrlasam, ular to'g'risidagi tasavvurni ongimda ushlab tursam, shuning o'zi yetarli deb o'ylaydi. Agar siz o'ylasangiz, tasavvur qilsangiz, bundan minnatdorlik, lazzatlanish, ishtiyoq hislarini sezmasangiz, menimcha bu haqiqiy totishish kuchini hosil qilishga kamlik qiladi. Aynan shu yerda bu bilimning butun qudrati jamlanadi. Xo'p, azizlarim, mana yuqoridagi videoni ko'rdik. Aynan mana shu yuqoridagi videoda agar siz yaxshilab fahmlagan bo'lsangiz, tushungan bo'lsangiz, bizni nimaga kichkina xohlagan narsalarimiz amalga oshyapti-yu, katta narsalar, ya'ni misol uchun mana uy, mashina va hokazo kabi maqsadlarimiz amalga oshmayapti. Mana shuni tushunib yetasiz. Xo'p, endi biz yuqoridagi keltirilgan qadamlarni birma-bir tahlil qilib chiqsak. Ya'ni birinchida, ya'ni qabul qilishda aytayapti. O'zingizni so'ragan narsangizga mos tuting deyapti. Bu qanday bo'ladi? Ya'ni bu birinchi qadam, qanday? Masalan, siz so'rayotgan narsangizga o'zingizni loyiq deb hisoblashingiz. Loyiq. Masalan, qarang. Birdaniga mana sirozi Malibu so'radingizmi? De, o'zingiz 2 million so'm oylik oladigan bo'lsangiz, o'zingizni so'rayotgan narsangizni xayolingizga kelgandan keyin o'zingiz uyalib ketasiz. Bo'lmaydi bu narsa deb. Ya'ni o'zingizni shu narsaga loyiq ko'rmaysiz. Mayli, qancha mana biznes ochaman deysiz, mashina olaman deysiz, uy solaman deysiz va hokazo katta narsalarni xohlaysiz. Lekin aynan mana shu narsaga o'zingizni loyiq deb his qilmaysiz. Sizda savol tug'ilishi mumkin. Hurmatli Tohirjon Isonov, agar men mana shu narsaga o'zimni loyiq tutmagan bo'lsam, lekin baribir men o'zim xohlayapman-ku. Mana shu o'zimni loyiq ko'rganim uchun xohlayapman degan savol bo'lishi mumkin. To'g'ri. Siz aqlan xohlayapsiz, lekin mana shu ong ostingizda sizda bizga oddiy tik o'yam bo'laveradi degan o'y xayollar bo'lishi mumkin. Mana shu sizni orzu istaklaringizga yetishdan to'sib turgan birinchi narsa. Ikkinchi qadam. Siz ana shu orzularingizga nisbatan qarashlaringizni tekshirib chiqishingiz kerak. Masalan, sizning ongingizda insonni juda ham boy bo'lishi kambag'allar hisobiga boyib ketishi mumkin, yoki bo'lmasam qimmatli mashinalarni minish, 1 million, 2 million dollar turadigan juda ham katta uylarda yashash bu isrofgarchilikdan boshqa narsa emas degan sizda bloklar bo'ladigan bo'lsa, qarashlar bo'ladigan bo'lsa, sizda ikkita yo'l bo'ladi. Yo siz haqiqatdan unchalik katta narsalarni xohlamasligingiz kerak, yoki bo'lmasam siz qarashlaringizni o'zgartirishingiz kerak. Ya'ni haqiqatda shunday katta xonadonlarda yashab, qimmatli mashinalarni minib, faqat mana shu narsalarni butun xalqqa yordam berish orqali topsa bo'ladi. Ham zo'r uyda ham yashasa bo'ladi, ham boshqa insonlarga yaxshilik qilsa ham bo'ladi degan fikrlar bilan almashtirsangiz, keyin sizni bloklaringiz yana ochilishni boshlaydi. Uchinchi qadam. Bu biz so'rayotgan narsaga nisbatan qo'rquvlarimiz. Ya'ni bu qanday? Siz o'ylashingiz mumkin. Shaxsan men o'ylaganman. Agar men Malibu oladigan bo'lsam, endi baribir mana Malibu qimmat mashina. Malibu oladigan bo'lsam, bitta joyda hazillashtirib urib olgan bo'lsam, bu vobshe qimmatga tushib ketadi. Men Cobalt mashinasini olib bo'lganimdan keyin nimaga men Malibu mashinasini ola olmaganimni men tushunib yetganman. Shtoba menga Cobalt mashinada tez kelmaganligini tushunib yetganman. Ya'ni 1-2 marta endi kichkina urilgan, endi boshida endi yangi haydayotgan paytimda uni rasxodi hech qancha tushmagan. Lekin demak, shu mashinani o'rnida agar Malibu mashinasi bo'lganda, demak men juda ham qimmatga tushardim deb o'zimni qo'rquvlarimni keyin tushunishni boshlaganman. Mana shu narsaga siz yaxshilab e'tibor berishingiz kerak. O'zingizga savol bering. Agar men
Mana shu istaklarimga erishsam, men nimalardan qo'rqishim mumkin? Nimalardan qo'rqayapman deb o'zingizni xayollaringizni tekshiradigan bo'lsangiz, juda ham sizni qo'rquvlaringiz birinma-ketin chiqishda boshlaydi. Bitta narsani hech qachon unutmang. Agar siz Secret kinoni ko'rib-ko'rib yodlavargan bo'lsangiz ham, hammasini qadamma-qadam bajargan taqdirda ham, lekin mana shu yuqoridagi qo'rquvlaringiz bilan ishlab, shularni yo'q qilmas ekansiz, sizga hech qachon orzularingiz yaqinlashmaydi ham, ushlanmaydi ham. Va oxirgi 4-chi qadam vizualizatsiya haqida gaplashamiz. Vizualizatsiya mana shu kinoda mana yuqorida aytib o'tib ketgandek, vizualizatsiya qilgan paytingizda sizda lazzatlanish, maza qilish hissi bo'lish kerak. Siz xuddi shu voqeaga tushgandek. Lekin ko'pchilik aytadi, men vizualizatsiya qilsam xayollarim chalqib ketyapti. Meni tasavvurim boymaslik uchun qiynalyapman. Yo'q, azizlarim, unday emas. Agar sizda tasavvuringiz boymas bo'lsa, nimaga siz yomon voqealarni tezda tasavvur qilyapsiz-da, tezda hayotingizga tortib kelyapsiz. Bu yerda gap tasavvurda emas. Bu yerda aynan ana shu sizni orzularingizga nisbatan ichingizdagi qo'rquvlaringizda. Mana shu qo'rquvlaringiz borligi uchun ham siz ana shu holatga tushyapsiz-da, xayolan vizualizatsiya qilyapsiz, xayolingiz chalg'ishni boshlayapti. Vizualizatsiya qilyapsiz. Xo'p, yana har xil sabablar. Endi qarab turing. Masalan, sizga mana misollarni keltirib beray. Agar siz sayohatga borishni xohlasangiz, mana sayohatda siz yurganingizni vizualizatsiya qilyapsiz, cho'tta nimadir o'xshamayapti. Lekin sizni aynan ong ostingizni kavlagan paytda quyidagi qo'rquvlar kelib chiqadi. Bu meni shaxsan mana o'quvchilarim bilan, lishniy o'quvchilarim bilan ishlaganda kelib chiqqan qo'rquvlari. Masalan, men sayohatga boradigan bo'lsam, qimmatli selfilarimni yo'qotib qo'yishim mumkin, kredit kartalarimni o'g'irlatib qo'yishim mumkin, sumkalarimni o'g'irlab qo'yishim mumkin va hokazo degan qo'rquvlar borligi uchun ham, demak, onyosti buni oldindan his qiladi, demak, bizga bunaqa noqulaylik bizga kerak emas deydi-da, sirasi atkaz qiladi va sizga har qancha ishlasangiz ham, urinsangiz ham sayohatga bora olmaysiz. Lekin bu haqiqatdan shunday bo'ladi degan emas. Misol uchun siz hozir mana qo'rqyapsiz-a? Agar men hozir sayohatga boradigan bo'lsam, meni sumkam o'g'irlanishi mumkin, pulim o'g'irlanishi mumkin degan qo'rquvlar bor. Lekin bu haqiqatdan siz sayohatga boradigan bo'lsangiz, shunaqa holat bo'ladi degan emas. Bu sizni xolos fikrlaringiz va sizni qarashlaringiz. Siz shunaqa bo'lishiga ishonasiz. Mana shuni ishonchlaringizni transformatsiya qilgan zahotingiz bu narsa yechilib ketadi. Mavzuni oxirida shaxsan o'zimni o'quvchim bilan bo'lgan voqeani aytib beraman. Ya'ni uy olgan, ya'ni kvartira totgan o'quvchim hayoti. Bu o'quvchim boshida ishladik, yaxshi rezultat bo'lmadi, oxirida endi mana shu onyostini raskopka degani onyostini kavlash, ya'ni savollar berib orqali kavlab qo'rquvlarni chiqarib yuborish. Mana shunda o'sha birinchi qadam, men haqiqatan bu narsaga, bunaqa zo'r kvartiraga loyiq emasman degan fikr bo'lib chiqqan. Ya'ni bu fikr qayerdan kelgan? U opamizni ota-onalari u opa xohlayotgandek yaxshi kvartirada yashamagan. Mana shu yashamaganligi uchun ham meni ota-onam yashamagan zo'r kvartirada men yashasam juda bir noqulay bo'ladi. Meni haqqim yo'q degan bu yerda o'zini noqulaylik, ya'ni o'zini loyiq bilmaslik hissi bo'lgan. Buni bu blokni yechdik. Undan keyin hop, ikkinchi blok. Qarashlar. Ya'ni kvartirada bunaqa hashamatli kvartirada yashaydigan bo'lsam, uningga o'sha pulni kichkina bir hovli olib yashaganim yaxshi emasmi? Hech qancha jon bo'lmasak deb turib, yana ana shu cheklovchi qarashlarga o'tgan. Yana o'sha ana shu men yaxshi
muhitda yashaydigan bo'lsam, qolganlarda qiyin bo'ladi degan pozitsiyada qilgan. Buni yechdik. Haqiqatan sen yaxshi kvartirada yashashing ham mumkin, zo'r mashinalar haydashing ham mumkin va mana shu bilan birgalikda siz boshqa insonlarga ham yordam berib, savobli ishlar qilishingiz mumkin degan o'y hayollarga transformatsiya qildik. Uchinchisi qo'rquvlar. Agar men yaxshi kvartirada yashaydigan bo'lsam, zo'r mashinalarni minadigan bo'lsam, demak bu yaxshi kvartirada bo'lgandan keyin demak buni pullari ham ko'p deb uyimga turli xil tomondan o'g'rilar kelishi mumkin va hokazo shantajlar bo'lishi mumkin degan qo'rquvlar. Mana shu qo'rquvlarni birma-keti yechishni boshladik. Tasavvur qiling, sizda ham bo'lganmi? Mana misol uchun, zo'r mashina olsam, agar mashinani urib oladigan bo'lsam, men juda ham qimmat pulga tushaman. Agar dahshat uyda yashaydigan bo'lsam, men uyimga o'g'ri tushishi mumkin. Mana shu qo'rquvlarni birin-ketin har birini qadamma-qadam yechishni boshlaganimizdan keyin, ishonasizlarmi? Hech qancha vaqt o'tmadi-da, ana shu opaga kutilmagan joydan pullar keldi va mashinasini olib qochib ketgan odamlar o'zi olib kelib, "Mana opajon, sizdan uzr so'raymiz" deb turib, olib kelib qo'liga topshirdi. Va hokazo bo'lib, qanday kvartira xohlayotgan bo'lsa, shunday kvartiraning egasi bo'ldi. Bu realni voqea. Bu opani videosini mana shu YouTube ga ham joylaganmiz. Mana azizlarim, ko'ryapsizmi? Demak, siz nimaga ishonsangiz, bu haqiqatan bor degani emas. Shuning uchun fikrlaringiz, ya'ni fikrlang, siz hayolingizda o'tayotgan o'y-fikrlarni tahlil qiling. Haqiqatan shunday bo'lishi mumkinmi? Balki bunday bo'lsa-chi, deb turib o'ylagan zahotingiz masalalarni yechimlari chiqishni boshlaydi. Lekin bilib qo'ying, yuqorida aytganimdek, sekretni har qancha yaxshi tushungan taqdiringizda ham, lekin sizda ana shu qo'rquvlaringiz bilan ishlab, qo'rquvlaringizni yo'q qilmas ekansiz, orzularingizni o'zingizdan faqat uzoqlashtirganingiz qoladi, yoki bo'lmasam, siz yaxshi tomonga sekret qilaman deyapsiz, uni aynan siz xohlayotgan voqea hodisasi aksi bo'lib chiqaveradi. Aksi bo'lib chiqaveradi. Kim bilandir munosabatingizni yaxshilayman deb sekret qilyapsiz, munosabatingiz yomonlashib ketyapti. Bu hammasi sizni qadamni noto'g'ri bosayotganingizdan dalolat. Xo'p, azizlarim, agar mana shu video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosing va kanalimizni siz birinchi martadan bizni kuzatib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying va mana shu videoni yaqinlaringizga ham ulashing. Agar bizni shaxsni rivojlantirish bo'yicha mana shu sekret qonunlarini o'zingizni hayotingizga olib kirib, rivojlanishni xohlasangiz, marhamat, mana bizda quyidagi kurslarimiz bor, 4 xil, 5 xil. Mana shu kurslarimizga qatnashishingiz mumkin va bu kurslarimizga qatnashishni xohlasangiz, marhamat, mana kommentariyani boshida va videoni opisaniyasida silka qoldiramiz telefon nomer bilan. Xohlasangiz telefon qiling, xohlasangiz silka orqali kanalimizga ulanib, batafsil tanishib, kurslarimizga qatnashib, siz ham muvaffaqiyatli insonga aylanishingiz mumkin. Sizlar bilan The Secret Consulting Group firmasi asoschisi va rahbari, coach, trener, motivator, sekret tortish qonuni bo'yicha ekspert Tohirjon Esonov bo'ldi azizlarim. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlarim, omon bo'linglar.